Yaxshimisan, deding bamayli xotir. Sirimni bermasdan yaxshiman dedim. Ammo yolg'onimni kechirsin Xudo. Men sensiz bir abgor bechora edim. Yaxshimisan, deding bamayli xotir. Bitmagan yaramga tuz bo'lding zolim. Yo atay so'rading yoki achinding. Sensiz qandayligin mening ahvolim. Yaxshimisan, deding bamayli xotir. Ko'rdingmi? Bildingmi? Ket. Boshqa kelma. Qayta qaytalabdan kelib qoshimga bu majruh yurakni umidvor qilma. Yaxshimisan, deding bamayli xotir. Yo atay so'rading yoki achin.